Dadam bilan ayam yana urushishibdi. Choy damlab oling. Bu uyda choy ichamizmi yo'qmi? Kelin! Babajon. Voy, shu choy o'lgurni chelak chelak qilib sho'tga qo'yib qo'ying. Kesatma manga! Manga kesatma san bola! San bola manga kesatma. Hozir 25 yil oldin adashganman man. Dada, men mas'ulman. Man ham sizga o'libgina turuvdim o'shanda, o'libgina turuvdim-da. Oyijon, mani kelin qilmoqchi emasmidingiz? Sizni temangiz emas bu, sizga aloqasi yo'q. Aralashmang bu gaplarga. Bor ishingni qilib kiring ham. Kelin, eringizga qarang. Shu bir beli choyga shuncha to'polonmi? Ichmayman choy. Ichasiz. Meni paypoq kiyadigan paytim bo'ldi. Tur, paypog'imni top ber. Qanaqa paypoq, choyni? Tur, paypog'imni top ber. Kelaverin. Paypaqni bir hamma yoqni tashlamang, o'zim topib beraman. Dada, issiq choy. Shu issiqda kim issiq choy ichadi? Muzday suv olib kel, yurak yonyapti.